Haligi Madine topildi. Vay, bunca yaxşı. Nega aytmaydingsan? Vay, ha bunu bu sara Haligi aytish kerak. Qachondan beri? Yo'q. Aynan bu sara buvim bilmasliklari kerak. Madina hozir shifoxonada. 2 marta operatsiya qilisharkan. Ahvoli juda ham og'ir. Malak yonida qarayapti. Shuning uchun ham to'yimga kela olmadi. Yana katta qaynonasini ham ahvoli og'ir ekan. Nima qilibdi unga? Nimaga ahvoli og'ir bo'ladi? Hech kim bilmaydi buni. Balkim xushiga kelsa aytib qolar. Voy xudoyim. Xushi ham o'zida emasmi? İloyim tezroq o'ziga kelsin. Oyi, iltimos, bu sirni buvga aytmang, xo'pmi? Vaqti kelsa, Malakni o'zi aytib beradi. Maylimi? Xo'p. Anchadan beri qo'ng'iroq ham qilmaydi. Robiya, nega taxtada qotib qolding? Gapirsang-chi, Malak tinchmikan, ish qilib? Ha, tinch, xavotir olmang. Haligi, nima desam ekan? Katta qaynonasining ahvoli og'irlashib qopti-da. Voy, anchadan beri Zumrad kasal edi. Ha shu bir borib ko'ray deyman-u. Voy, Madina kelib qolarmikan deb ko'chaga chiqa olmayman-da. Ha, o'zi juda ham yaqin qarindosh ekansizlar-ku? Ha. Shuning uchun ham Malagam tashlab chiqib keta olmayman deb Sarvariga aytibdi-da. Oling mana bulardan, oling. Voy, rahmat. Rahmat. Shirinliklar berib yuborishdi mana sizga. Shirin duolar. Shuncha narsa berib yubordim. Ha. Hammasini o'zim yeymanmi? Uyimga olib ketaman. Oling, oling. Qarang, mana. Ko'nkida mozor bosdi. Ko'sha qarisin. Ha, o'lmas bolam. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Dada, yaxshimisiz? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Rahmat, Xudoga shukr. Onang, kelinim yaxshimi? Ha, yaxshi, hamma yaxshi. Dada, siz bilan uchrashishimiz kerak. Zarur gapim bor. Tinchlikmi? Bir sinfdoshimga yordam kerak. Shuni siz bilan gaplashmoqchi edim. O'g'lim, bu dunyoda yordam kerak odamlar juda ham ko'p. Ularni hammasiga ham yordam berib bo'lmaydi. Dada, bu sinfdoshim hamma emas. U Sarvarani dugonasi. Meni eng qiyin paytlarimda yonimda bo'lgan inson. Men uchun juda ham qadrli do'st dada. Do'stlarimning eng yaqini u. Unda mayli. O'sha bog'da ko'rishamiz. Yarim soatdan keyin, bo'ladimi? Xo'p, dada, bo'ladi. Xo'p. Malak. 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 Oye, chaqirdingizmi? Malakni chaqirdim. Endi uni chaqirib ovra bo'lmang. Malagis ketdi. Nabiramni oldi-yu butunlay ketib qoldi. Bizga jahl qilib chiqib ketdi. Anavu go'rsoqdan naberingizam nima bo'lganini aytmayapti. Talog'ini bergan emish. Nima? Of. Bolani ovqatini bersangizchi, ovozi o'chadi. Ovqat yemayapti-da. Nima qiling? Bitta bola qarashni ham bilmaydi. Aslida bolam otasini sog'inib yig'layapti.
Vay bechora malagim, ha bechora malagim. Vay qancha qiynading uni, ha qancha qiynading. Bir dunyo ro'li ko'rmadi bu o'yda bechora. O'g'li ikkinchi xotinidan ortmaydi. O'zgina bo'lsa ham aqli bormi o'zi yo'mi? Gulday qizni uvol qildilar, eng ona bola bir bo'lib. Beva xotinlardek bechoraning chehrasi kulmadi bu o'yda. Bolangni takasaltayligini bilib turib bechora malagimga rahm qilmadi sen oshiq. Malak qo'ng'iroq qilyapti. Malak. Qo'yna qo'y, siz ahvolingizni so'ragan qilayotgandir. Alo. Malak, Malak, siz. Yo'q, men Mahbubaman. Nima deyapti? Oyjon. Qayerda ekan, gapirsang-chi. Mahbuba? Ha, nima oyjon? Yo'q-le. Sizni Malak deb o'ylabman. Unga qancha qo'ng'iroq qilsam ham ko'tarmayapti. Bu yoqda onam ahvoli og'ir. Ha, endi biron joyga chiqqandirdi. Malak ketdi. Sharifdan taloqni olib, bu uydan mutlaqo chiqib ketdi. Nima? Ketdi? Qayoqqa? Voy, qayoqqa ketganini bilmayman. Nabiramni olib chiqib ketdi. Yelkamni chuquri ko'rsin deb uyimdan chiqib ketdi. Yelkasaroq qil. Nega ketadi oyi? Bilmayman, endi bu uyga qaytib kelmasmish. Sharif bilan urushib qolganga o'xshaydi. 3 kundan beri qorasini ham ko'rsatmaydi. Mayli oyi. Ketdi dedim. Nihoyat. Ishqilib tush ko'rmayapmanmi? Nimaga Sharif akani o'zi aytmadi buni? Hoyna hoy. Biron joyga berkinib siqilganidan ichib o'tirgandirdi. U ketgan bo'lsa, maydonga o'zim chiqishim payti keldi. Ketganing rost bo'lsin. Demak, uydan ketgani uchun mendan pul so'rab olibdi-da. Ha. Ahvoli shunchalik og'irmi-ekan? Nimalar deyapman? Endi u bilan nima ishim bor? Mana endi o'zimniki bo'lgan narsalarni qaytarib olish payti keldi. Yoqut opa. Yoqut opa. Labbay. Qarab yuboring. Chaqirdingizmi? Ha. Tinchlikmi? Meni narsalarimni va bolamni ba'zi narsalarini sumkaga joylab bering. Voy, tinchlikmi? Nimaga? Ko'chyapmizmi? Ha. Ko'chamiz. Mayli. Sen bilan sinfdosh bo'lsa, otasini tanishim kerak. Kimning qizi? Usmon boboning nevarasi. Otasi kichkinaligida o'lib ketgan. Chamanning qizimi? Unda Odilni qizi ekanda. Malak Odil qizi deb yozilardi. Nima u? Shaharga turmushga chiqqanmidi? Shaharga kelib qolgan ammasining nevarasiga turmushga chiqqandi. U ham qanaqadir jinoiy to'daga qo'shilib qolib, qimorga borib budini yutqizib qo'yibdi. Keyin Malakni ham majburlabdi. Tanish manzara. Bu yo'lga kirganlar odatda shunday qiladi. Bo'pti o'g'lim. Xavotir bo'lma. Bu ish hal bo'ldi deb hisoblayver. Lekin bundan keyin men bilan juda ehtiyot bo'lib uchrash.
İlacı bulsa ota bolaligimizni boshqalar bilmasin. Tushundim. Lekin agar malak bo'lmaganida aralashmasdim. Toba. Menga bunchalar o'xshamasang-a. Men ham seni yoshingda hammaga yaxshilik qilsam derdim. Hozirchi? Hozir ulg'ayganman. Yolg'on, xiyonat, sotqinlik, nomardlik meni ulg'aytirgan. Endi nima qildim? Buncha pulni qayerdan topaman? Madina, singiljonim, nima qilishimni bilmayapman. Yo buvimga aytsam ekan. Aytishim kerak. Baribir o'zim buncha pulni topa olmayman-ku. Operatsiya qilishmasa, yo'q, aytishim kerak. Endi nima bo'lsa ham bilganim ma'qul. Nima bo'lsa ham Xudodan endi. Ey Xudo, o'zing rahimlisan. Yomonliklardan o'zing asra. Alo, Robiya xola, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Malik, o'zing yaxshimisan? Ha, rahmat. Haligi Robiya xola, buvimga ayta olasizmi? Nimani? Madina topildi. Voy, yo'g'i, topildimi? Ha, topildi. Voy, Xudoyim, o'zingga shukr, yaxshi ekanmi? Yaxshi ahvoli. Shuni buvimga aytib qo'ying, siqilib o'tirmasinlar. Xo'p, xavotir olma. Men o'zim aytib qo'yaman. Xo'p, rahmat. Xo'p. Voy. Jonim bolam. Uxlab qoldingmi? Busara xola! Busara xola-yu! Busara xola-yu! Suyunchi bering! Voy! Busara xola? Ha? Tinchlikmi? Voy, Busara xola! Suyunchini kattasini tayyorlang. Nega buncha baqirasiz? Bilasizmi nima? Suyunchi deganday bo'ldingmi? Madina topilibdi. Ha? Voy, topildimi? Voy, topildimi? Menga qarang, to'xtang. Qayerda u? To'xtang. O'zingizni bosing. Menga qarang. Hozir men sizni Malak bilan gaplashtiraman. Malak hammasini tushuntirib beradi, xo'p? Voy, Xudo. Allohga shukr. Alo. Nima Malak xabar berishibdi? Mana, buvijonning yonlarida mana. Ha? Hozir beraman telefonni. Xo'p. Qani? Mana, oling. Malak. Buvijon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salom bolam, yaxshimisan? Haligi Buvijon, suyunchi bering. Madina topildi. Voy, rostdanmi? Topildimi? Qayerda ekan? Uyga kelmadi-ku. Senga kim aytdi? Madina, Buvijon. Malak. Buvijon, yaxshi, hammasi yaxshi. Qayerda? Yaxshi o'tiring. Men sizga yana telefon qilaman. Malak. Siz duo qilib turing, xo'pmi? Hammasi yaxshi, hammasi yaxshi Buvijon. Mayli, sog' bo'ling. Qo'yib qo'ydi-ku. Ana, ko'rdingizmi? Hammasi yaxshi bo'ldi. Buvimga qanday aytaman? O'sha uydan chiqib ketganimni, talog'imni o'zim so'rab olganimni buvim bechoraga qanday aytaman? Yo'q. Buncha tashvishni buvimni yuragi ko'tarmaydi. Hozircha ayta olmayman. Ayta olmayman ularga. Yaxshi keldingmi, Sarvara? Yaxshi. O'zing yaxshi o'tiribsanmi? Iya, yana yig'ladingmi? Yo'q. Qo'y endi, esingdan chiqar. O'zichi shunday bo'lishi kerak edi. Aslida boshqa ayoli borligini bilgan kuningda yoqib ketishing kerak edi. Shuncha chidading. To'g'ri qilding. Erkak kishi xotinini nomahramni oldiga oborib tashlab qo'ymaydi. Shunchasiga chidagandim. Bunisi o'tib tushdi. U xirs ko'zi bilan qarab pul qistirayotganda o'zimni shunaqangi xo'rlangandek his qildimki. Bo'ldi, dugonajon.
Eslamagin. Yur oshxonaga o'taylik, senga zo'r yangiligim bor. Nima bo'ldi? Yur aytib beraman. Nima gap, gapir. O'lmasa-ki hozir keladi. O'lmasa-ki? Yangilik-ku? O endi erim. O'lmas demayman-ku. Ah, to'g'ri. Tabriklayman, dugonajon. Sen uchun juda ham xursandman. Baxtingga ko'z tegmasin, iloyim. Malak, sen ham siqilma. O'lmasa-ki borib keldi. Madina uchun pul to'lab bo'linibdi. Ertaga operatsiyani boshlasharkan. Nima? Ha? Pul to'lanibdi? Ha? Kim to'labdi? Buni aytmadi. Dunyoda yaxshi odamlar ko'p dedi. Dugonajon, rostdan ham dunyoda yaxshi odamlar ko'p. Faqat bunga ishonib yashash kerak. Rahmat. Rahmat dugonajon, shunaqa ham xursand qildingki. Rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi dugonajon. Shuncha qiynaldik. Endi Xudoyimning marhamatini ham ko'ramiz-da inshaalloh. Xursand bo'l. O'sha qafasdan qutulding. Ering seni shuncha xo'rladi. Endi xo'rlashiga yo'l qo'yma. Men bilaman. Sen hammamizdan ham baxtliroq bo'lasan. Seni telefoning shekilli. Hozir kelaman. Yana ko'tarmayapti. Voy topa. 100 marotaba qo'ng'iroq qildim. Sen bolani o'zi kelay ishlaydimi, a? Erkak degan o'z xotinini birovni uyiga qo'shiq aytgani olib boradimi, a? Yus. Qaysi kelin bilan xotiningni o'shalarga ko'rsatdi, ahmoq? Qaysi kelin bilan bo'lardi? Uyimiz yonimizda qolsin degan kalla bilan oyi. Ikkaling qusin sen ahmoqni. U odamni bunaqa niyati borligini shu ko'rib o'tiribmanmi? Buni menga aytgani ham yo'q. Menga qara. Xotiningga. Uchta loy berganing rostmi? Shunday dedingmi? Bir desa beraverasan, mahmoq. Ana odam qarab turgandi. Haqqini ber dedi. Men qo'rqib ketdim. Keyin talab berib yubordim. 3 marta aytdim, oyi. Talab bermaganimda ham bu voqeadan keyin Malak bu uyda qolmasdi. Sen meni tugatding. Xudoyi tavov qilding. Mana endi xotiningni ham ketib bo'ldi, bolam. Endi bilganingda yashayver o'sha megajining bilan. Mazza qilib yashayver. U ham xursand bo'lib yurgandir, ha? Malakni ketganini hali unga aytganim yo'q, oyi. Sen aytmagan bo'lsang, men allaqachon aytib bo'lganman. Ha, oying aytgan. Nima? Hali suyunchi ham olgandirsiz? Shuning uchun qayta-qayta qo'ng'iroq qilayotgan ekanda. Nima? Sen hali bilaman, gaplashmayapsanmi? Yo'q, gaplashmayapman. Seni muhabbating nima bo'ldi? Gaplashing kelmay qoldim, a? Qaliyam, unga bo'lgan sevgim o'lgani yo'q. Faqat bu muammolarni hal qilmay turib, uni ko'ziga qarashni istamayman, oyi. Hozir Malakni ham ketib qolgani xayolimga kelayotgani yo'q. Men ularning kimligini ko'rdim, oyi. Ular juda ham yovuz. Yomon odamlar edi. Hozir uyni ularning nomiga o'tkazib bermasam, hammamizni o'ldirib ketishadi. Nima? Nima deding? O'ldirib ketishadi? Hmm. Odamni tabo qilding.
Tirigini go'rga tiqding. Tiriligimcha go'rga tiqding sen hayvon bola kimga o'xshating yaramas. Sharif, jon bola. Oyi, menga ber. Menga ber jon bola. Oyi, men sizga tushuntirdim-ku axir. Ular juda ham yomon odam, yovuz kimsalar deb. Shu uyni berib qutilib olay. Keyin hammasini to'g'rilayman, oyi. Meni qo'rqitma. Seni deb tomon bo'ldim. Nimaga o'shanda va'da bergandim bo'lmasa, uyni hujjatlarini menga ber. Oyi, vaqt ketyapti, deyapman sizga. Ular kutib o'tirishmaydi. Tushuning. Ularni nomiga uyni o'tkazganimdan keyin hammasi tinchib ketadi, oyi. Xo'p, meni qo'rqityapsan. Shu hujjatlarni menga ber. Jon bolam. Endi nima qilaman? Buni to'lamayman. Yevramdan. Kelinim dana yurtdi. Endi nima qilaman? Sharif. Jon bola. Bu ishingdan qaytgin. Yo'lib boraman. Bola. Oyim hamma gapni eshitdilar. Eshitganlar yaxshi. Menga shuni bergin. Iltimos, uyimda. Bo'ldi, qiling oyi. Uyni baribir sotaman, tushundingizmi? Agar meni tirik qolishimni xohlasangiz, hamma aytganlarimga ko'nasiz, tushundingizmi? Sharif, jon bolam. Uyni hujjatlarini qaytar menga bolam. Oyi. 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 Xullas endi uy bizniki bo'ldi. Agar qaytarib olaman desang, tezroq pul top. Menga muhlat bering aka, topaman. Unda ustamasi oshib ketadi. Tezroq top, so'tak. Seni deb nimalardan ayrilganimni bilasanmi o'zi? Aslida-chi, seni bor bu din ishilib olib, gado qilsam arziydi. Menda nima? O'zingiz faqat qo'shiq aytadi debdingiz, u bo'lsa shilqimlik qildi. Qirqqacha ekansan-ku, latta. Bo'ldi, muhlat boshlandi. Agar ulgursang, uyingni qaytarib olasan. Agar bir soat kechiksang, sotib yuboraman. Bor endi, yo'qol. Qodir, hayda mashinani. Yana koyisizmi? Labay. Ha, oyi. Sharif, muddat oldim. Pul topsam uyimizni qaytarib olaman. Xavotir olavermang. U ish ko'zimga ko'rinmayapti. Tez yetib kel, bu uyning ahvoli og'ir. Nima? Bunga nima qildi? Tezroq kel. Hozir, hozir boraman, oyi. Madina, singilginam. Oliy toifali mutaxassis chaqirganmiz. Bo'ldi, tinchlaning. Singlingiz yosh, baquvvat. O'zingizni qo'lga oling. Hamma narsa tayyor operatsiyaga. Xavotir olmang. Doktor, haligi avvalgidek ko'rib yurib ketarmikan? Nima deb o'ylaysiz? Bu savolingizga endi ikkita operatsiyadan keyin javob beramiz. Hozircha birinchisini o'tkazib olaylik. To'g'ri. Unda menga ikkinchi operatsiyaga ketadigan xarajatlarni yozib bersangiz, men ungacha pul surishtirib turardim. Sizga hech kim hech narsa demadimi? Nimani? Singlingizning birinchi operatsiyasi uchun ham, ikkinchi operatsiyasi uchun ham barcha xarajatlarni to'lab qo'yishgan. Endi faqat Xudodan so'rab turishingiz kerak, xolos. Hammasi nima? Dugonajon, bo'ldi, siqilma. 1-2 soat kutsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Sarvara, hamma xarajatlarni kim to'ladi ekan-a? Bilmadim. Aytdim-ku senga. O'lmasaki hal qilgan. Yaxshi, lekin shuncha pulni tanimagan, bilmagan odamiga indamay to'lab yuboradigan odam kim ekan u, a?